O'zbekiston musulmonlar idorasi raisi muftiy Usmonxon Alimov 71 yoshida hayotdan ko'z yumdi. Bu ma'lumotni din ishlari bo'yicha qo'mitadagi manba tasdiqladi. Usmonxon Alimov Samarqand viloyati Ishtixon tumanida tavallud topgan. 1982-1983 yillarda Buxoro shahridagi Mir Arab madrasasida 1983-1987 yillarda Imom Buxoriy nomidagi Toshkent Islom institutida 1989-1990 yillarda esa Marokashning Karavin Doril Fununida tahsil olgan. Usmonxon Alimov hazratlari Payariq tumanida joylashgan Imom Buxoriy nomidagi jome masjidida 1980-1982 yillarda Imom Noyib 1987-1989 yillarda ushbu masjidning imom xatibi sifatida faoliyat yuritgan. 2002-2006 yillarda O'zbekiston musulmonlar idorasining Samarqand viloyati vakili, bosh imom xatibi bo'lib mehnat qilgan. 2006 yildan buyon esa O'zbekiston musulmonlar idorasi raisi, muftiy lavozimida ishlab kelayotgandi. Eslatib o'tamiz, Usmonxon Alimov o'pka va qon tomir kasalliklari, xususan o'pka pnevmoniyasi bo'yicha Moskvadagi shifoxonada davolanayotgan edi. Kanalimiz nomidan marhumning oila a'zolariga hamdardlik bildiramiz.